Salomlar, bu aziz. Bu matematikadan navbatdagi darsimiz. Bugungi darsimizda bir xil maxrajli kasrlarni qo'shish va ayirish haqida gapiramiz. Bir xil maxrajli kasrlarni qo'shamiz va ayiramiz. Kasrlarni qo'shish va ayirish. Ayrish. Demak, oldingi darslarimiz bizga aytib o'tgandek, agar ikkita kasr berilgan bo'ladigan bo'lsa, deylik 4 dan 3 va 4 dan 1 berilgan bo'lsa, biz ularni taqqoslashimiz mumkin, to'g'rimi? Agar maxrajlar bir xil bo'ladigan bo'lsa, biz suratlarni taqqoslaymiz. Qaysi birini surat katta bo'ladigan bo'lsa, o'sha kasr katta bo'ladi. To'g'rimi? Lekin agar ikkita kasr ko'rinishdagi son berilgan bo'lsa, biz ular ustidan oddiy matematik amallarni bajarishimiz mumkin. Ya'ni ushbu kasrlarimizni qo'shishimiz mumkin yoki bo'lmasa ayirishimiz mumkin bir-biridan. Agar qo'shish bizga berilgan bo'lsa, qanaqa qilib bajaramiz? Ikkita kasrlarni bir-biriga qanaqa qilib qo'shamiz? Maxrajlarga e'tibor beramiz. Agar maxrajlar bir xil bo'ladigan bo'lsa, demak, ushbu ikkita kasr bitta umumiy kasrni beradi yig'indi sifatida, demak, maxraj o'zgarishsiz qoladi. Suratlar bir-biriga qo'shiladi. Demak, 3 ni birga qo'shadigan bo'lsak, 4 bo'lingan 4 hosil bo'ladi. Demak, 4 ni 4 ga bo'lsak, 1. Demak, ushbu ikkita kasrlarning yig'indisi 1 ga teng. Tushunarliki, agar ikkita bir xil maxrajga ega bo'lgan kasrlarni ayirish kerak bo'lsa, unda xuddi shu zaylda maxrajlar o'zgarishsiz qoladi. Biz doim e'tibor beramiz. Agar ikkita bir xil maxraj bo'lsagina, maxrajni o'zgarishsiz qoldiramiz. Va suratlarni bir-biridan ayiramiz. Demak, kamayuvchi ushbu suratdan birinchi kamayuvchi 3 bo'ladi, ayiruvchi 1 va natija ayirma 2 taqsim 4 bo'ladi. Demak, ushbu ikkita kasrning ayirmasi ushbu kasrga teng. Shunday ekan, umumiy qilib agar yozadigan bo'lsak, deylik bizda A bo'lingan C va B bo'lingan C berilgan bo'ladigan bo'lsa, e'tibor beramiz, maxrajlar bir xil, maxrajlar o'zgarishsiz qoladi va suratlar bir-biriga qo'shiladi. Xuddi shu zaylda agar ayirish bo'ladigan bo'lsa, maxraj o'zgarishsiz qoladi va suratlar bir-biridan ayiriladi. Agar bizda murakkabroq ko'rinishdagi kasrlar berilgan bo'lsa, deylik, yig'indi va ayirma beriladigan bo'lsa, xuddi shunaqa ahamiyati yo'q. Nechta kasr bo'lishdan qat'iy nazar, agar maxrajlar bir xil bo'ladigan bo'lsa, maxrajni yozamiz, o'zgartirishsiz va uchta kasr bitta kasrga aylanadi. Suratlarni qo'shamiz va ayiramiz. Tushunarlimi? Agar misol ko'radigan bo'lsak, misol ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Aha, demak, quyidagi misol berilgan bo'lsa-da. Misol 19 taqsim 21 ayrilgan 16 taqsim 21 qo'shilgan 7 taqsim 21 nechiga teng? Demak, e'tibor beramiz, har bittasining maxrajlari bir xil. Shuning uchun umumiy maxraj yoziladi va suratlar bir-biridan ayriladi va qo'shiladi. 19 dan 16 ni ayirsak 3 bo'ladi, 3 ga 7 ni qo'shsak 10. Demak, ushbu ayirma va yig'indi 10 taqsim 21 ga teng. Yana bitta misol. Agar misol yechadigan bo'lsak, keyingi misolimiz quyidagicha. 43 taqsim 45 ayirgan 41 taqsim 45. Demak, qavs ichidagi amal birinchi bajariladi, chunki ko'rib turganimizdek, ushbu ifoda bitta kasrni beradi, to'g'rimi? 43 taqsim 45 dan 41 taqsim 45 ni ayiradigan bo'lsak, demak, faqat qavs ichidagi ifodani bajaramiz. Demak, maxrajlar bir xil, umumiy maxraj bo'ladi. 43 dan 41 ni ayirsak, 2 taqsim 45 qoladi. Demak, kasrning ichidagi ushbu ifoda 2 taqsim 45 ga teng. 5 ayru 2 taqsim 45. Demak, yana taqqoslaymiz. Maxrajlar bir xil.
suratlarni bir-biridan ayirsak 37 bo'lingan 45 hosil bo'ladi. Demak, ushbu misolning ushbu masalaning javobi 37 bo'lingan 45 ga teng. To'g'risiga keting. Tushunarli, demak, yodimizda saqlaymiz. Qo'shish kasrlarni qo'shish ayirishda birinchi bo'l maxrajlarga e'tibor beramiz. Maxrajlar bir xil bo'lsa, unda suratlarni qo'shamiz yoki ayiramiz. Amaliga qarab qo'shish yoki amal yoki ayirish demak, amalni bajaramiz. Demak, darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darsda ko'rishamiz. Xayr.